Assalomu alaykum, Shopir akalar. Volvo Euro 6 650 talik. Bunaqa motor ko'rganmisizlar? Shopir akalar, usta akalar, yili yangi mashina. 18 mi, 19 mi, aka bu? 2018. Mana shunaqa katta motor ko'rganmisizlar? Motorni kattaligini qaranglar. Bunga головка larni ko'tarib, Xudo xohlasa, yoqqan joylarni to'g'irlab, головка da ozgina ishlari bor ekan, to'g'irlab zo'r qilib beramiz. Xudo xohlasa, Farg'ona Satka Kurida mana shunaqa katta motorlar, yili yangi motorlarni ham ochishni boshladik. Volvo Euro 6 robot. Buni qaranglar. Salaka расход i 40 ta, lekin motorni kattaligini qaranglar. Volvo motor D16, Porsche'ni 146, o'ylab qo'yinglar endi. 143 dan 146 gacha bo'ladi. 750 taligacha bog'liq bo'ladi. Motorni qaranglar, akalar. Xudo xohlasa, mana shunaqa yangi motorlarni, katta motorlar qilish kerak bo'lsa ham, Farg'ona Satka Kurukka aloqaga chiqaverasizlar. Vah, jonim ey. Xudo xohlasa, buni ertaga mana головка larni ko'tarib, motorlarni ochamiz.